Assalomu alaykum, futbol xlasmantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Juventus Ronaldoga yangi shartnoma taklif qilmaydi. Yaqinlashib kelayotgan mavsum hujumchi kirishlar Ronaldo uchun Juventusdagi so'nggisi bo'lishi mumkin. Portugaliyalikning Turin klubi bilan shartnomasi bo'yicha so'nggi yili qoldi. Juventus Ronaldoga yangi shartnoma taklif qilmoqchi emas, buning sababi Cristiano'ning yuqori maoshi. Ayni paytda Ronaldo Juventus futbolchilari joylashgan baziga qaytdi. Portugaliyalik Turin jamoasidagi mavqeidan qoniqmoqda va unga yangi shartnoma taklif qilinmasa ham, yangi mavsumda Turin klubida qolmoqchi. Eslatamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. PSG Pogbaga transferi bo'yicha rasmiy taklif jo'natmagan, ammo Manchester United yarim himoyasi Paul Pogba PSGga o'tishi mumkin. Xabar qilinishicha, parijliklar Pogbaning transferiga qiziqish bildirishmoqda, ammo hali futbolchining xaridi bo'yicha rasmiy takliflar bildirishmadi. PSG yaqin kunlarda Manchester Unitedga so'rov yubormoqchi. Ayni paytda Transfer Market portali Pogbaning narxini 60 million yevroga baholagan. Liverpool muxlislari uchun xushxabar. Liverpool himoyasi Virgil van Dijk jarohat tufayli o'tgan yilning oktyabrdan beri o'ynamayotganidan xabaringiz bor. Jamoa bosh murabbiyi Kloppning aytishicha, Virgil Gerta bilan kechadigan 29-yil kungi o'rtoqlik o'yinida qatnashish mumkinligini tan oldi. Garchi ishonchim komil bo'lmasa-da, Virgil bir necha daqiqa o'ynashiga umid qilyapman. U mashg'ulotlarda juda zo'r ko'rinmoqda va ehtimol biz unga ruxsat berarmiz. Lekin men u bilan suhbatda hamma narsani aniqlab olishim kerak. U tayyorga o'xshaydi, shuning uchun biz buni ko'rib chiqishga harakat qilamiz, deydi Klopp. Griezmann bir shart bilan klubda qoladi. Barcelona kutilmaganda o'z tarkibida Antoine Griezmannni ushlab qolishga tayyor bo'lmoqda. Biroq ushbu ssenariy bitta shart ostida amalga oshishi mumkin. Ispaniya matbuoti xabariga ko'ra, Griezmann Barsada qolishni istasa, maoshini kamaytirishga rozi bo'lish kerak. Rahbariyat esa zudlik bilan ish haqlarini kamaytirishga majbur. Fransuz futbolchisi ko'rkanaklar tarkibida yiliga 23 million yevro ishlab topadi. Eslatamiz, Griezmann Juventusga o'tmoqchiligi haqida xabarlar ham yo'q emas. Tuchel Chelsea mehnatsevar jamoa. Chelsea bosh murabbiyi Thomas Tuchel jamoaning 2021-22 mavsumga tayyorgarligi va ijaraga olingan futbolchilarning qaytishi haqida gapirdi. Bu yil o'zgacha va qiziqarli mavsum bo'ladi, chunki ba'zi futbolchilar ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishni xohlashadi. Ba'zi ijaraga olingan futbolchilar avvalgi jamoasiga qaytishni istashmoqda. Biz esa ularga faqat omad tilaymiz. Chelsea mehnatsevar jamoa, o'rganishga ishtiyoqli, ishlashga tayyor va g'alaba qozonishga intiladigan klub. Men ularning murabbiyi bo'lganimdan mamnunman, deya Tuchelning so'zlarini keltiradi Chelsea matbuot xizmati. Eslatamiz, Chelsea yangi mavsumdagi ilk rasmiy o'yinini 11 avgust kuni UEFA Super Kubogi doirasida Villarrealga qarshi boshlaydi. Lautaro Martinez Messi dunyodagi eng yaxshi futbolchi. Inter hujumchisi Lautaro Martinez Argentina terma jamoasidagi jamoadoshi Lionel Messi haqida gapirdi. Messi dunyoning eng yaxshi futbolchisi, u biznikidir, argentinalik. Leo maksimal darajada mashg'ulot o'tkazadi, u hamma uchun o'rnakdir. Messi boshqa futbolchilar qilmaydigan hamma narsani qiladi, biz zavqlanib undan o'rganishimiz kerak. Terma jamoadagi birinchi kunda 20 yoshligimda u bilan birga jamoaga kelganimni hech qachon unutmayman, u meni qabul qildi. Men uning mashg'ulotlarini tomosha qildim va bu tush deb aytdim. Messi Amerika Kubogini yutganidan juda xursand. Endi u g'alaba qozondi va men u uchun nihoyatda xursandman, deya Martinesning so'zidan keltiradi Ole nashri. Amazon Lewandowski haqida film suratga oladi. Bavariya va Polsha terma jamoasi forvardi Robert Lewandowski haqida hujjatli film suratga olinadi. Futbolchi o'zining hayot haqidagi filmni suratga olish borasida Amazon Prime bilan shartnoma imzoladi.
premyera 2022-yilda bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, futbolchi o'tgan mavsumda umrboqiy deb hisoblangan Gerd Myullerning Bundesliga 1 mavsumida gol urish borasidagi rekordini yangiladi. U 41 ta gol urdi. Ramos PSG'dagi dastlabki o'yinlarini o'tkazib boradi. PSG himoyasi Sergio Ramos jarohatdan forig' bo'lish jarayonida. Mundo Deportivo xabari ko'ra, shu boisdan futbolchi 27-iyul kuni Sevilyaga qarshi o'tadigan o'yinni o'tkazib boradi. Futbolchi ayni damda individual dasturi bo'yicha shug'ullanmoqda. U oyog'ining so'ng qismida noqulaylik sezmoqda. Bugungi bahsda hali ta'tildan qaytmagan Neymar, Marquinhos, Marco Verratti, Gianluigi Donnarumma, Leonardo Paredes va Angel Di Maria kabi futbolchilar qatnashmaydi. Shuningdek, Kylian Mbappe, Kimbepe, Jorginho, Wijnaldum kabi futbolchilar o'yinni o'tkazish uchun yo'l olmagan. Barcelona Neymar bilan sud jarayonlari yopilganini e'lon qildi. Barcelona jamoasi sobiq futbolchi Neymarga qarshi barcha sud jarayonlarini tugaganligini e'lon qildi. Kataloniyaning rasmiy sayti xabar berishi, klub va braziliyalik hujumchi tomonlar o'rtasida davom etayotgan sud jarayoni tugash to'g'risida kelishuv imzoladilar. Neymar Barcelonadan PSG'ga 2017-yilda o'tgan edi. Xabarlarga ko'ra, braziliyalik ko'kanoliklarga qarshi sudga murojaat qilib, unga 2016-yilgacha shartnoma uzaytirgani uchun bonus sifatida 40 million eurodan ko'proq pul to'lanishini talab qilgan. Bu kim loyihamiz davom etadi. O'tgan galgi qahramonimizga to'g'ri javob bergan barchani tabriklab qolaman. Bu Liverpool a'zosi Sadio Mane emas, afsuski Naby Keita edi. Birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bergan 5 ta futbol ishqibozlarimiz bilan tanishing. Endi esa navbatdagi qahramonimizni kutib oling va ushbu futbolchi kim ekanligini topishga harakat qiling. To'g'ri javoblar keyingi dasturlarimizda. Hammaga omad tilab qolaman. Atletico Lyakazetni qo'lga kiritmoqchi. Madridning Atletico klubi Arsenal hujumchisi Aleksandr Lyakazetga qiziqish bildirmoqda. Hozirda Diego Simeone jamoasiga markaziy hujumchi qidirmoqda va shu sababli fransuz futbolchisiga e'tibor qaratgan. Arsenal esa shartnoma yakunlanishiga atigi 1 yil qolgan forward bilan xayrlashishga qarshi emas. Eslatib o'tamiz, Lyakazet 2017-yilda Lyondan 53 million yevro evaziga Arsenalga ko'chib o'tgan edi. O'tgan mavsumda Premier Ligada 31 ta o'yin o'tkazib, 13 ta gol urdi hamda 2 ta golli pas berdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqarli bo'lsa, like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.